assalomu alaykum musofifda yurgan barcha do'stlarimiz va bizni kuzatib turgan podpischiklarimiz sizlar bilan yangi videoda ko'rishib turganimizdan juda ham xursandmiz kanalimizda so'rovnoma o'tkazgandik ya'ni qaysi brenddagi telefonni obzor qilish haqida edi Juda ham ko'pchilik gолосovay ya'ni so'rovnomamizda samsungni tanlabdi shunga binoan samsung kompaniyasini a ellik modelini obzor qilishga qaror qildik hop telefonimiz buni birgalikda sizlar bilan ochamiz

nignachasi temirchasi va bu yerda instruksiya va ikkitadan instru uchtadan instruksiyasi va kabel type c type c bo'ldi boshqa hech narsa chiqmaydi bu уже ko'pchilikka yotib ketgan samsung kompaniyasi a seriyasini adashmasam yani a 33 dan boshlab blok питанияni qo'shmay qo'ygan a 33 da boshlangan va undan keyingi 2022-2023 yilda chiqqan a seriyalarida deyarli hammasida yo'q bundan buyog'iga блок питания chiqmaydi Xo'p, telefonimizni o'zini rangi lavanda rangi juda ham bu rangini topish qiyin chunki bu ham yangi rang bo'lgani uchun Xo'p, telefonimizning xarakteristikalariga keladigan bo'lsak kameralari 50 megapiksel, asosiy kamerasi 50 megapiksel, mekapisel широкой ya'ni keng burchakli 0.5 deydi shunisi 12 megapiksel va makro kamerasi 5 megapiksel, a selfi kamerasi esa 32 megapikseldan iborat telefonimizni yoqib ko'ramiz telefonimizni ham yoqib oldik telefonimizda super amoled displey turgani uchun juda ham sifatli hisoblanadi va ekrani 120 yuz tezlikni qo'llab quvvatlaydi qo Juda ham плавni ishlaydi silliq hech qanaqa qotishlar yo'q telefonimizda exonx bir ming uch yuz sakson prosessori turibdi besh nanometrli ikkiyu to'rt gigagers chastotaga Giga. ega hop telefonimizni kamerasi ultra hd to'rt k ya'ni o'ttiz psgacha suratga olar ekan hozir olib ko'ramiz ushbu videolar aynan samsung a ellik to'rtda olyapmiz качествоsini farqini sezgan bo'lsangiz kommentarga yozib qo'yinglar manimcha juda yam sifati yaxshi hop ushbu video esa iphone o'n besh pro maxda olinyapti bu ellik to'rtda olinyapti bu esa ipfoneda farqini sezgan bo'lsalaring albatta kommentariyaga yozinglar qaysi biri sifatliroq chiqyapti telefonimizni maqtanadigan yana bir jihati bor telefonimizni suvdan himoyasi bor ya'ni ip 67 yetti sertifikatiga ega bu bilan telefon 1 metr chuqurlikda va o'ttiz daqiqagacha ishlab bera oladi ya'ni bir metrgacha bu degani yana... undan chuqurroqqa tushib ketsa buni himoyasini sizib kirishi mumkin sertifikati aynan bir metrgacha ruxsat bergan telefonimizni batareya hajmi ya'ni yoмкостd besh ming match bo'lib kompaniya beradigan ma'lumotlarga qaraydigan bo'lsak shunchaki video ko'rish rejimida oltmish sakkiz soatgacha yetishi mumkin ekan buni albatta sinab ko'rish kerak lekin sinab ko'rmaganmiz ну no, обычный ishlataman desangiz kun bo'yiga yetadi va kechgacha bemalol yetib ortadi hop telefonimizning barcha xarakteristikalarini aytib bo'ldim deb o'ylayman eng qiziq joyi doim narxi bo'lgan narxiga keladigan bo'lsak telefonimizda ikki xil variant bor hozirgi kunda oltiga bir yuzyigirma sakkiztaliki va 8 ikkiyuz 256 oltiga bir yuzyirma sakkiztaliga yigirma to'rt ming to'qqiz yuz to'qson rubl turibdi va 8 ikki 256 oltitaliga yigirma to'qqiz ming to'qqiz yuz rubl turibdi bu narx 2024 yilni 29 to'qqizinchi mart sanasidag narx bo'lib bu narx keyinchalik qaaqa o'zgarishi mumkin sizga aniq narx kerak bo'lsa ushbu nomera telefon qilib bemalol bilishingiz mumkin va undan tashqari moskva shahridagi do'stlarimiz uchun bemalol bizning magazinga tashrif buyurib olishlaringiz mumkin bizni adresimiz metro semyonskay birinchi выхоd bir ya'ni semyonsk ploщад 7, metrodan uncha uzoqda emas 20 metrcha xolos ho'p undan tashqari rossiyani istalgan joyiga dastавка xizmatimiz mavjud rossiyaning istalgan shahriga dостavkа qilib beramiz unga ham albatta quyidagi nomerlarda telefon qilib bog'lanishlaring mumkin ho'p do'stlar agar kimga qanaqa model qiziq bo'lsa albatta uni kommentariyaga yozib qoldiringlar u telefon haqida ham albatta shunaqa video qilib chiqaramiz sizlarga foydali bo'ladi degan umiddamiz sizlar bilan keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'linglar salomat bo'linglar